Anor! Hov! Chiq bu yoqqa, menga salat qilib ber, bu gal 20 minut emas, 10 minut vaqting bor. Bo'pti oyi, hali qoraman, yana sassiq kuyovingiz boshladi. Yana mashina olib beraman deb aldaysizmi? Yo, bu gal mashina olib beraman. Aniq mashina olib beraman. 10 minut dedilarmi? 9 minut 9 sekundda qilib beraman. Aniq mashina olib berasiz. Маршрут перестроен. Voy. Azaga, salatga shundoq tuz qo'yib yuboring. Kir mashina bo'pti, kir yoyib keling. Biram do'diray shu xotinim bor, nima tuz sololmaydimi? Tavba qildim, nima qilib tuz? O, assalomu alaykum, bratim. Anor meni срочно chaqirib qolishdi-da, kelganimda yeyman, hop salatni. Ha, mashinachi, mashinani kim olib beradi? Salatni kim yeydi? Qaynonamga olib borib beraman.